Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlarga Sergeli mashina bozoridan barcha mashinalarni ko'rsatamiz. Cobalt, Nexia, Malibu, hattoki Lacettilargacha, Captivalargacha mana shu akamizda bor. O'zim Gentor olganman bulardan 6 oy 7 oy oldin. Haqiqatan kraskasiga javob, motoriga javob, probegiga javob deganda tekshirtirganimda ham haqiqatan javob degan gapiga to'g'ri kelgan. Shuning uchun men shakalarimni sizlarga hozir tavsiya qilaman. Mashinalarni birma-bir ko'raverasizlar. Bo'limin narxda qo'yishadi. Ya'ni vazelini yo'q qo'lida. Tushuntira oldimmi? Demak, assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Xo'p aka. Salomlashing bizning obunachilar bilan. Assalomu alaykum. Xo'p. Bugun qanaqa mashinalarimiz bor, xudo xolasa bizda? Malibu'miz bor. Nexia 2 bor, Lacetti bor, Nexia 3 bor, Onyx bor, Captiva bor. Hammasidan bor. Eng qizig'i aka-ukalar, mana hozir shaharda Yandex, to'g'rimi? Yuk tashish. Bu mashinani bitta ko'rsatib yubordi. O'shani aldenna bir obzor qilib ko'rsatamiz. 16 ming deyishyapti ekan, bez probeg 350-400 km yuradi ekan. Ya'ni tokda aka-ukalar. Avtomat korobka glavnisi, konditsioner hamma narsasi bor ekan. O'shani ham qo'shib o'tib ko'rsatamiz. Xo'p, demak, ekranda akamizning nomerlari turibdi. Telefon qilasizlar. Qilichbekdan oldin bo'limini narxlarda berasiz mana shu mashinani deb aytaverasizlar. Videoga like bosib, mashina qidirib yurgan aka-ukalarimizga jo'natib qo'yamiz. Xo'p, birinchi mashinamiz. Nexia legenda deydiganlar kommentariyaga yozib qoldiramiz. Xo'p, bu Nexia'miz haqida ma'lumot beramiz. Nexia'mizning kraskalari toza, 1.6, bez konditsioner faqat. Xo'p, probegi 198 ming yurgan. Salonni ko'rsatib yuborchi. Xo'p, mexanika, gaz qo'yilgan ekan, a? Gazi bor. Gazi bor. Eng qizig'i, umuman kraskasi yo'q-a? Yo'q, top toza. Top toza Nexia 2 oq rangda. Narxini nech pul qilamiz? 5800 olamiz, kelishtirib beramiz. 5,5 ga berasizmi meni obunachilarga? Telefon ko'rishsin, gaplashamiz. Ko'ryapsizlar, shu gap. Telefon qilishsin, demak, ko'ngilda bor. Xo'p, keyingisi Lacetti ekan. Bu nechi motor? 1.6, 1.8. 1.8 bu. 1.8 avtomat. 1.8 avtomat, a? Xo'p, demak, yiliga keladigan bo'lsak, 2009-yil 200 km yurgan ekan, a? Xuddi shunday. Xo'p, kraska qanaqa? Kraskasi ikkita kalenkasida bor. Kalenkasida bor, a? Qolgan joylari top toza. Metan, propan? Metani bor, 3-pokoleniya. Motorni 1.8 edikmi, 1.6 mi? 1.8, 1.8, a? 1.8 ham ishqibozlari bor, lyuki bor. Xo'p, buning narxini nech pul deyapsiz? Bu 6700. 6700, oldin murdasini ko'rsatib bor. 6700. Buni ham shu yarimlarga gaplashsak bo'lar ekan-a? Telefon ko'rishsin, gaplashamiz, buni ham chiroyli qilib beramiz. Balon holati zo'r turibdi. Balon holati zo'r turibdi. Xo'p, bu Malibu 2. Turbinami yoki atmosfernimi? Turbina. Turbina, 2018-yil ekan. 126 ming yurgan. Xo'p, kraskasi qanaqa buni? Kraskasi kriloda bor. Mana shu yerda? Eshigida bor. Eshigiga perexod bo'lgan. Mana shu yerda to'xtagan. Mana shu yerda to'xtagan, a? Balon yangi. Balonlar yaxshi. Propan o'rnatilganmi yo'qmi? Yo'q, hech narsa. Benzinda o'zida? Motor ochilmagan. Yo'q. Moy-poy yemaydi-a? Yo'q. Xo'p, demak, buning narxini nech pul qilamiz? 20500. 20500. Shu 500 ni ham olib tashlaymiz ekanda ko'ngilda boriga. Ha, sekin-sekin. 20 minglarga ekan. Xo'p, Malibu'ning salonini ko'ring. Salon qismi zo'r. Xo'p, tonirovka ruxsati qanchagacha? Ruxsati bir 4 oycha bor. 4 oy bor, a? 4 oycha bor. Yaxshi. Zo'r mashina, holati yaxshi turibdi. Endi sizlarga boya aytib o'tgandek, Yandex chakalarimiz, yuk tashiysizlar, bilaman. Hozir metanda ham o'chirtda turibsizlar. Xullas, o'chirtdan hamma bezor bo'lgan. 2,5 tonnagacha oladigan yuk mashinasi, akkumulyatorda ekan, ya'ni batareyada. Baterkada yuradi, 350-400 km yurar ekan shaharicha. Xuddi shunaqa. 2,5 tonnagacha oladi. Salonni bir ko'rsating-da. Bunisini, old taraf. Konditsionerlari bor. Men qiziqqan tarafim aka-ukalar, yozlikini konditsioner bor, laboga o'xshab tikka emas, eng qizig'i avtomat. RND. Всё. Avtomat korobka. Salonni ko'rsatib yuboring-da orqasini. Bagaj qismini. Ma'mun qaranglar. Prosta biznesmen akalarimiz agar choyxona, mana shunaqa sabzavot tashiydigan bo'lsalaringiz ham bemalol dahshat variant. Ko'chma do'kon qilib yuborsam bo'lar ekan buni. Bunga anaqa xolodilnik qo'ysa ham bo'ladi-da bunga, o'zligi uchun. Narxi nech pul deyapsiz, xudo xolasa? 16 ming deyapmiz, a? Kelishtirib beramiz buni ham. 16 ming, demak kami bormi yo'qmi? Kami bor. Kam bor. Xo'p, 305 kilometrgina yurgan. 2022-yil ekan, avtomat korobka. Prosta mexanikadan bezor bo'lganlar uchun.
Avtomat mazza qilib yurishadi. 16 ming kami bor, xudo xolasa. kami Xo'p, bor. bu Cobalt ekan. Cobalt. Xo'p, bu chaqi chuqisi, krilo, chaqa chuqalari yo'q. Ikkita pitnosi bor, krilodi, orqa krilosida bor. orqa krilosida bor. Ya'ni u petnomi yoki Pitno, ketgan. pitno. petno ya? Qirilgani uchun sepilgan. 2022-yil ekan. Narxini 9500 deb yozib qo'yibsiz ekan, ha? Ha. 9 metan propan? Yo'q, benzinda mashina. Benzinda yurgan. Shunka bo'lganmi? Yo'q, shumkasi yo'q. Shumkasi yo'q. Xo'p, avtomat коробка главныйsi. Motorni bir eshitaylik. Motor ochilmagan, ha, xudo xolasa. Yo'q, ochilmagan hali. Qancha yurgan bu? 218 ming yurgan. 218 ming. Dehqon bobo ekanda, xullas, ha? 9,5 dan kami bormi, xudo xolasa buni? Telefon qo'risi buni ham o'tib beramiz. Xo'p, qayerda kraska bor? Ko'rsatuvini. U yoq tarafda. U yoq tarafda. Mana Qayerda? shu krilosida bor. Aha. Mana shu kriloda pitno bor. Mana shu taraflarida bor. Yondan kelgan ekan. Xo'p. Yo'q, qirilganda. Almashganmi, almashmagan? Yo'q, almashmagan. Sepilgan, yengil, yo'q. Yo'q bo'lgan. Xo'p, yana qayerda? Mana shu kriloda bor. Mashtirlarda. U ham Bu ham o'zi bilinib turadi, o'zi oqilada ko'proq bilinib turadi. Pitnosi bor. olib turib eshak qilib minishga mos ekan. Ha, eshak qilib minish kerak. 9,5 deyapsiz. Narxi qanaqa? Xudo xolasa. 9 larga bo'ladimi? Yo'q, 9200 qilib beramiz. Bu yoqni gaplashib olaverasizlar. Xo'p, 10X navbatdagi mashinamiz. 10X. Yili, kraskasi Bitta bagajda pitnosi bor buni 2023-yil 28 ming yurgan. benzin, propan. Benzinda, tayyorlik ruxsatnomalarigacha bor. Xo'p, salonni ko'rib olaylik. Xo'p, salonimiz koja. Hamma narsasi qilingan salonlarda, Abduf, abagres bormi? Hamma narsasi sideniya, podogref, Sidney hamma narsasi full. full. Probek 28 ming. 28 mingina yurgan. Lyuk bor glavnisi. Narxini nech pul deyapsiz? Bu 13700. 13700. 13700 ga. Shikolat narx. Normal, lekin 13700. O'zi 10X yangisi qancha bo'ladi? 16 ming. 16 ming. Qayerda fitness bor dedingiz? Bagajda bor mana shu. Ya zadni ko'rayotganda tegiz Zadni bo'ldi. ko'rayotganda mana shu yerda pitno tushgan. Premyera bu. Taqalgani qancha? Taqalgani 13 ming 400 qilib beramiz obunachilaringizga. 13400. 13 ming 400 qilib beramiz. 23 ta mashinasi ekan aka ukalar. 23 ta. Xo'p, bu yoqda Nexia 3 sizdan? Yo'q, Nexia 3 manda emas, mana Matiz bor. Kraskasi toza. Ha, kraskasi toza? Ha? Necha ming yurgan ekan bu? 212 ming yurgan. 212 ming 2015 niki ekan. Mexanika, avtomat? Mexanika Mexanika. ekan. Xo'p, narxi? Narxini 4,5 ming olamiz. 4,5 ming. Bo'ladiganini ayting mana shu Matizda. Matizda ham ishqibozlari bor. Aka, bo'ladi. 4200 qilib bersak, bo'ladimi-ekan? Bu ikkinchi pozitsiyami yo bestmi? Best emas ekan. 3 talik bu, 3 talik. Ekonomishnisi bu. Ekonomishnisi. Xo'p, benzinda ya mashina. Benzinda. Balon normalniy. Bitta salonni qo'yib yuborish kerak ekan. Almashtirish. Bu Spark kimdan? Spark. 20-yil. Ha? Xo'p, metan o'rnatilganmi? Nechinchi pokoleniya? 4. 4-pokoleniya. Saka diskani qanaqasidan qo'yib yuborishgan? Jinnisidan. Voy bilet. Yoshlar haydaganmi deyman ha? Yoshlar haydagan Yoshlar haydagan, rullari bor. Salonni ko'rib yuborchi, avtomat коробка ekan. Xo'p. Mers rol qo'yilgan. Puli qancha ekan buni? 8 ming. Yili 2020. 154 ming yurgan ekan. Rangi oq, kraska Kraska bitta pitnosi bor. qatida. Bagajda mana shu yerda. Svetoforda yetib olganman deyman kimdir. Yo'q. Buni ham orqaga yurganda. Mana shu yerda. Mana shu yerda pitnosi bor. Это figna. Voy, hech narsa emas. Xo'p, taqalgan 7700. 7700 Taqalgan. taqalganmi? Taqalgan. 7,5 ga ham bo'lmaydi. Yo'q. 7700. Bitta shu yerda pitnosi bor bo'ldi. Yili ham yaxshi-da buni. Xo'p, Captiva ham bor. Captiva sizdan? Ha, Captiva ham bizdan. Xo'p. Captiva 2015-yil. 2015. Nechinchi pozitsiya bu? Bu 3. Captiva 3 tor qilingan. 3 to'r qilingan, ha? Motor ochilmagan, ha, xudo xolasa. Yo'q. Propan ham bormi? Propan ham bor. Qatida. Orqa bagajga qo'yilganmi yo tagiga? Yo'q, tagiga qo'yilgan. Ko'raychi. Va, bo'ldi, tabletka qo'yilgan ekan. Propan tabletka balon. Balonlari ham rossiyskiy balonlar. Balon. Bila,
Haqiqatan rossiyskiy balonmi deyman. Balon holati ideal turibdi lekin. Xo'p, yili 2015 dedingizmi? Ha, Probek 280 ming yurgan. 280 ming yurgan ekan. Avtomat korobka, gaz, propanda. Salonni bir ko'raylik-chi, qani. Xo'p, salon qismini ko'radigan bo'lsak, chexol qo'yilgan, o'zi koja salon bo'ladi bular. Bagaj joyida lyuk bor. Ochib qo'yadigan joyiga qiziqaman-da. Bundan minganman. Kakras ikkinchi paytdan faqat 3 lik motor haydaganmiz. Bu necha edi motori buniki? Bu o'sha katta motorida 3 3 lik motordanmi bu? 3 litr. Bu propan bilan qancha yuryapti? Propan bilan 500 kilometrli yuradi-da. 500 yuryapti. 500 yuradi. 350 ming bilan to'ladi. 350 ming bilan to'ladi. Narxini qanaqa deyapmiz? 13 ming deymiz buni. 13 ming? Kelishtirib beramiz buni. Bu yoqqa keling, shu obunachilarim uchun bitta baraka qilay siz bilan. Men ochiqni aytaman, 3 ta mashinani ishqiboziman. Captiva'ni, Spark jinnisiman. Konkret aytaman, и Malibu'ni. Mana shuni deylik o'zimga olyapman. Menga 12,5 ga berasizlarmi? Sal qo'shib ko'chiramiz. Bu yoqqa o'tib, oldini ko'rsataylik-da. Bu tomondan. Qani, oldi kapot. Salom alaykum. Xo'p, xo'p. Taqalgan 12,5 ga. 12,600. 12,5 ga. Yo'q, 12,5 ga bo'ladimi? Meni obunachilarimga. Buni ham ishqibozi ko'p hali. Teng bo'lib propanda ekan, joyida haydaydi. 12,5 ga berasizmi biznikilarga? Sizga beramiz, obunachilaringizga. Bo'ldi. 12,5 ga. U yog'iga men gaplasha olmayman, xohlasalaring, telefon raqami turadi. Polni turibdi video davomida gaplasha olasizlar. Demak, Captiva'mizga keldik. 12. Xo'p, buni kraskasi haqida ma'lumot so'ramadim. Kraskasi qirilgan joylari, pitno sepilgan, unaqa udari yo'q, butun. Ha, qirilgan joylari Qirilgan, sepilgan, ha. qayerda misol uchun? Kriloda bor. Mana bunda. Ha. Beli jemchuk rangi. Unaqa. Xo'p. Eshigida bor, mana shu qirilgan uchun sepilgan. Bo'ldi. Lekin baloni, lekin Rossiyskiy balon. dahshat baloni. Zo'r balonlar. Captiva'ni bilgan biladi, eshak bu g'irt. Haqiqiy dinozavrda. Propanda teng bo'lib propanda ekan. Propani. Nechinchi pokoleniya? 5-pokoleniya. 5-pokoleniya. Oxirgi qo'yilgan. 350 ming bilan to'ladi, 500 km yuradi. 500 km yuradi. Shu yerdan Qashqadaryogacha yetib olar ekanda. Bemalol. Zo'r. Xo'p, bu Cobalt sizdanmi? Cobalt. Yuradi. Sizdan-a? Ha. Yili 13. Ha, bu yo'li 13 ekan, 270 ming yurib qo'yibdi ekan. Xo'p, avtomat, gaz, benzinda ekan. Xo'p, chaq-chuqlari avariya bo'lganmi yo kraskasi bormi? Kraskasi metan bor ekan. Kraskasi bor. 4-pokoleniya metan? Mana 4-pokoleniya. Kraskasi qayerda? Kraskasi mana shu kapotida bor. Xo'p. Kapotida bor, mana shunda bor. Pitno tushgan. Oldi bilan urilgan. Ha, oldi bilan ozgina DTP bo'lgan. Aha. Keyin shu ikkita eshigida bor. Ikkita eshigida. Ikkita eshigida bor. Keyin mashina polniy shumka qilingan. Shumka qilingan. Polniy tomlarigacha qilingan. Xo'p. Balon holati zo'r. Normalniy balon holati. Endi bu Cobaltimiz taqalganini ayting. Necha pul so'rayapsizlar narxda? 7200 deyapmiz, a? 7200? 7200. Obunachilaringizga 6800 ga ham beramiz. 400 tushib dedim. Ha, tushib mana. 6800. Shuncha mashinalar qo'yib chiqamiz. Yilini 2013 avtomat. 2013 avtomat. Zo'r. Xo'p, bu benzindami? Yo yechib olinganmi? Yo'q, bu propani bor buni ham. Ha, buni propani bor, ha. Yili 18. 18 avtomat. Gaz benzinda yurar ekan. Oq rangda. Xo'p, chaq-chuqisi, shumkasi. Shumkasi yo'q. Shumkasi yo'q. Xo'p. Tozami kraska yo bormi? Kapotida bor, faqat kapotida bor. Nima bala Cobaltlarga tekin kasallikmi? Faqat oldi bilan. Faqat kapotida. Bo'ldi, qolgan joylari toza. Yurgani 2018 ekan. Yurgani ko'proq, 500 ming yurgan. 500 ming. Endi shunga yarasha narx ayting-da. 8 ming qilib beramiz. 8 ming? Yili 2018 da buni? Ha, 18. 8 ming? Xuddi shunaqa. Undan ham tushasizlar narx. Telefon qurishadi, kelishtirib beramiz. Yana qanaqasi mashinamiz bor? Bu mashinamiz qolmadi. Hozircha shu. Aka-ukalar, ismingizni aytib yuboring. Muzaffar. Muzaffar aka, dehqonchilik bizga onasining paket mashina kerak emas, salgina o't-bo'ti akkuratni bo'lgan bo'lsa ham minishimizga paka, pulimiz shunga yetadigan deb turib telefon qilsalaringiz, Captiva bor, Onyx, Matiz, Spark, Lacetti, Cobalt,
Malibu и Nexia 2 Legenda uchun Nexia 2 ham bor aka ukalar. Nomeri turibdi. Akamizga telefon qilgan vaqtingizda Qilichbekda obunachisiman. Yana tushib bering desalaringiz, tushib beradi. Bu yoqda dehqonchilik. Xo'p, Sergeli mashina bozori, Arentir. Arenda qator, hamma bilishadi. Arenda qatori. Arenda qator Navesdagidan to'g'ri. Naves tomonda emas ekan, faqat aka ukalar bu tomonda, Lada qatoriga tomoniga yurishda. Ladalar borda, chunki chap tomonda. Shu ikkalasining o'rtasida turibdi. Naves bilan ikkalasining o'rtasida. Aka ukalar, videoga like bosib qo'yamiz. Arzon puli yetadigan darajada bo'ladigan peshkom emas, mashina minaman deydigan aka ukalarimizga videomizni jo'natib qo'yamiz. Hammaga rahmat.